kam probegli tayyor navorotli Gentra qidirib yurgan akalarimiz uchun 2023-yilda ishlab chiqarilgan 17500 km masofani bosib o'tgan eng full faizli polniy navorot qilingan Gentra avtomobili sotuvda. Mashina olib haydashingiz uchun xohlasa tayyor holatda polniy navorot qilib qo'yilgan. Mabodo naqdga pulingiz yetmay qolsa, nasib savdoga ham xohlasa xarid qilib chiqib ketsanglar bo'lar ekan. Oldilariga Amerikanki parol taqib qo'yilgan, tepa Zimmer letrada. Mashina polniy hadoy qilingan ekan. Ustulari polniy polirovka keramikali qilingan deyaptilar. To'rtta vassada hamnaqa turetskiy yaxshi balonlar taqib qo'yilgan. Rugovoy tonirovkalar bor, glansli stoykalarda. Salonlari zo'r holatda turibdi. O'shalar bo'ladi. Apshikalar ham hamnaqa chiroyli qilib ko'jini tikib qo'yilgan. Polniy mashinani shumkasi bor akalar. Xohlasa tayyor variant. Malibu 2 rul qo'yilgan. Malibu 2 bar 909 yaxshi mejgar puflari. Yana yerda hamnaqa chiroyli mayt foli taqilgan. Polniy salon ashinalar bo'lgan. Xolis olib haydash uchun tayyor holatda, salonlari ham ideal holatda turibdi, ko'rsanglar bo'ladi. Orqalarida optra farali tayyor navorotli Gentra. Hop, narxga $15500 deyaptilar. Pastda nomer qoldirib qo'yaman. Bemalol aloqaga chiqib, xohlasa nasiya savdoga qiziq bo'lsa, to'liq ma'lumotga ega bo'lib, bemalol baraka qo'rsanglar bo'ladi. Bu videoni tayyor navorotli Gentra qidirib yurgan akalarimizga jo'natib qo'yasizlar.